Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana toylarning katta partiyasi mana. Bo'ylari mana 1.25, 1.30, 1.40 gacha bor mana. Erkak biya aralash mana. Mana shu olapakkisi nima deyapti akalar? Olapakkisi erkak ekan. Mana qizillari bor mana. 5 qashqa, 4 qashqa, 3 qashqalari bor mana. Qora bayir toylarimiz mana. Mana bu mana 4 qashqa mana. Bu ham erkak ekan mana. Katta erkak toyimiz. Bo'ylari 1.35 atrofida. Mana bunisi ham erkak ekan. Toylarimiz sotuvda. Narxlari mana katta partiyamizda. Toylarimizni mana katta partiyasi narxlari 11 million so'mdan 15 million so'mgacha. Bu qizili ham mana erkak ekan. Erkak ko'p bu toylarimiz ichida. Mana erkak yana bitta mana polvon. Optim oladigan aka-ukalarimiz uchun optim narxi 12 million 500 ming so'mdan. Kami bor. Hammasini yo'lida qilib berishadi. Aloqa uchun telefon nomerlarimiz 91 739 23 13. 90 579 41 57. Aloqaga chiqaramiz. Qaytaraman. Aloqa uchun telefon nomerlarimiz 91 739 23 13. 90 589 41 57. Toylarimiz polvonlari ichida juda ko'p. Qora, qizillari, qop-qoralari mana erkaklari ko'p buni ichida. Ikkovi ham erkak mana, qorasini ham, to'rt qashqasini ham mana. Narxlari 11 million so'mdan 15 million so'mgacha bor. Kelishtirib beriladi. Onlayn savdo firmamizda 24 soat ishlaydi. Katta. Bunisi biya ekan. Bo'ylari 1.35, 1.40 atrofida. Katta toyimizda mana. Bu olapakkisi ham mana erkak. Bunisi ham erkak. Mana bu mana 5 qashqa toyimiz mana. Bunisi mana biya ekan mana bunisi. Bo'ylari 1.30 atrofida. Aloqa uchun telefon nomerlarimiz 91 739 23 13. Sifatiga baho beramiz mana bularni mana. Erkaklar ko'p bu partiyada. Toylar polvon. Mana biya toyimiz, mana erkaklar. İşte. O'ynab yurishibdi, hammasi sog'lom. Mana mana 4 qashqasi mana. Aloqa uchun telefon nomerlarimiz 91 739 23 13. Manzilimiz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Puchug'a qishlog'ida. O'sha mashhur Muhammadjon Maylovli yigitning firmasidamiz.